Biz COVID-19 kasalligini keltirib chiqaruvchi SARS-CoV-2 virusini oqova suvlardan aniqlashga harakat qilamiz. Ispaniyaning Valensiya shahrida COVID-19 ni aniqlash uchun oqova suvlar monitoring qilinmoqda. Virus birinchi kundan odamning axlatiga qo'shilib chiqadi. Birinchi simptomlar paydo bo'lishidan 7 kun oldin uni aniqlash imkoni bor. Global Omnium suv zaxiralarini boshqarish shirkati. May oyidan buyon ular shahar hokimiyati bilan birga COVID-19 ning ikkinchi to'lqiniga tayyorlanishmoqda. Biz shaharni bir necha sektorlarga bo'lib chiqqanmiz. Nazorat nuqtalari deymiz. Bular mahalla, alohida bino yoki sanoat ham bo'lishi mumkin. Vaqti-vaqti bilan ularning har biridan namuna olib, laboratoriyaga yuboramiz. U yerda COVID-19 ga tekshiriladi. Laboratoriyaga 1 litr namuna keladi. Undan 3 ml-ga yaqini olib qolinadi. Biz namunadan bir virusning genetik materiali bo'lgan nukleik kislotasini ajratib olamiz. Shundan so'ng suvdagi virus darajasi o'lchanadi. Agar virus darajasi ko'tarilishni boshlasa, biz rasmiylarga murojaat qilib, kelinglar o'sha joyni tekshiraylik deymiz. Chunki o'sha hududdagi aholidan test olish kerak bo'lishi mumkin. Masalan, Valensiya aholisidan. Bu usul rasmiylarga oldindan harakat qilish imkonini bergan. Ayrim mahallalarda politsiya xodimlari joylashtirilgan.